Xorazmda Ozodga shart 10 ta tappa hozir yopib beradi. Diqqat, bu videoni ovqatlanayotganinglarda ko'rmanglar. Ana свежий. Свежий mana katta. Ko'nglingizni qusib yubordi hozir, menga qilasan hozir. Majburlama, majburlasam turib olardim. Uf, nimadan boshlaymiz? Bo'pti. Gup gup uryapti yo'q-da. Uy, o'zingiz mushkambar shishadigandek gapirasiz. Ozod, давай! Бля. Buni hammamiz sasiymiz. Men bu gamdan nafratlanaman. Hech qachon unaqa qilolmaysan. Qanaqa qilib nafratimni kontrol qilyapsiz? И boshingga bo'q yopishib qolibdi. Olib tashlaymi? Mana. Delikates. Boshlatdi. Tappini bitta urib olamiz. Qayerdan topaman bunaqa необычный shartlarni man? Mani авторский gapim o'g'irlandi. Abu Shirmoy, Ozod tappichi. Shu holatda maksimalni ko'tarinki kayfiyatda nimadir deya olasizmi? Raffaello. Anu molni olib chiqinglar, ko'rsin bo'qini qanaqa hurmatga sazovor bo'layotganini. Oba! Ha, o'sha yo'qotdi. Bo'qqa mehrim tushdi desam. Joningdan! Men qolaman shu yerda menimcha. Tirikchilik ketdi. Men perchatkamni ko'tarib yuboring. Perchatkamni ko'tarib yuboring. Ha, ko'tarib yubor. Menga yoqmayapti degandek qo'yaptilar. Ko'tarib oling. Ko'tarib oling. Beshinchisi. Ozod gong. Bittada to'rtta mana. Oxirgisi 10. Bo'ldi, shart tugadi. Endi Buxoroda Abu Kamga nima shart beramiz? Kommentda yozinglar. Man nima qildim man? Ketdikmi Buxoroga hozir yo'lga chiqib ketamiz, to'g'rimi? Давай ketdi. Ketdik. Va'da, mashg'ullarim bilan o'zim ovqatlantiraman sizni, aka. Bay bay bay.